Metallurg Qizil Qum hisob 1-0. Metallurg oldinda. Stanislav Andreyevning goli 11 metrlik. Xo'p. Metallurg jamoasini hisobda oldinga olib chiqyapti. To'p bilan u ham jarima uchasi ichiga kirib keldi. Medina Smith yaxshi darvozaga o'rlangan zarba va gol. Qizilqum javob beryapti. Javob qaytardi o'tkazib yuborilgan golga. Qosimov. Qizilqum tarkibida 19-chi Metallurg jamoasining hujumi. Tumasyan. Yaxshi zarba yo'llamoqdi va 2-1. 2-1 Metallurg jamoasi hisobni yana oshirishga erishdi. O'zgartirishga erishdi. Tumasyanning ajoyib to'p uzatishi va Zohid Abdullayevning aniq zarbasi darvozabon ham yordam bera oldi. Bunga yaqqol misol Agremka Qo'qon o'yini. Qoida buzildi, lekin o'yinni davom ettirish mumkin deyapti hakam. Muzaffarov yaxshi imkoniyat, Zohid Abdullayev zarba va gol. 3-1. Fazulla Qambarovning xatosi. Muzaffarov qoyil. Qoyil deb bu yerda, lekin chalg'ita oldi raqib futbolchilarni. Zohid Abdullayev ajoyib to'p uzatishi va ajoyib gol. Markazda Muzaffarov to'pni oldinga yetkazib beradi. Bahromat Rahimov yaxshi imkoniyat bor. Jarima uchasiga chiqib keldi zarba va gol. Gol 4-1. Bugun Bahromat Rahimov haqiqatdan golga haqli. Rolov Kasyan o'ng tomonga ochilyapti, berib yuborish kerak, berib yuborildi, har kirib bormoqda Kasyan. Hisobni ochishga erishdi 31 daqiqada. Bilasizmi, mana shu vaziyat boshlanish arafasida yo'q, bilmadim, menga shunday tuyulganda gol bilan tugaydi deb, chunki Kasyanning ro'parasida juda katta bo'shliq yuzaga keldi. O'runov markazda Latifga kelib tushdi. Toshpo'latov to'pni Loqayevga uzatdi. Loqayevning uzatmasi zarba, gol. Bu vaziyatda hozir Dinamo jamoasi futbolchisi birinchi raqamdagi Qadamboy Nurmetov boshi bilan ajoyib tarzda darvozani ishg'ol etmoqda. O'ng qanotdan davom ettirilgan hujumni, ya'ni Loqayevning uzoq muomala qilyapti va hujumlarga e'tibor qaratyapti. Bu safar markazdan kirib borish imkoniyati bo'ldi. Zarba va gol! Ajoyib gol urilgan. Madrid futbolchilari Jasur Jaloliddin bu futbolchini bilan Ravshan Qaydarov tezda Olimpiya terma jamoasiga chaqirish kerak va o'ylaymanki, ana shu mutaxassislarga uchrashuvni jonli efirda kuzatib borishyapti. Agar Olmaliq shahriga kelishmagan bo'lsa, qadrli futbolchi bozorimiz ko'rmadik bu stadionda ana shu mutaxassislarni. Vadim Abramov esa hozir ko'rsatilmayotgani bilan ajralib turibdi. Hozir jarima maydonchasiga yetkazib berilgan to'p xavfli vaziyat. Hisob ochilyaptimi? Ha, hisob ochilyapti. Ravshan Ermatov maydon markazini ko'rsatyapti. Gol muallifi 9-chi raqamdagi Zafar Polvonov. Lokomotiv himoyasi bu yerda uxlab qoldi deyish mumkin, yoki sun'iy ravishda o'yindan tashqari holatni amalga oshirishda xatoga yo'l qo'yildi, yoki himoyachilar bir-birlariga ishonib gol line texnologiyasi kerak. Lokomotivning hujumi xavfli bo'lishi mumkin. Abduxoliqovning zarbasi Lokomotiv niyatiga yetdi. 1-1. Mana endi a'lo darajada harakat qildi Temur Xo'ja. Hop. Ko'ryapsizmi, himoyachi bo'ldi. Lokomotiv himoyachi o'yin mana bitta harakat bilan qarang. Abduxoliqov bo'ldi, yo'ldosh out. Va zarba. To'rayev ham out. Futbolchilar orasida AGMK futbolchilari joylashgan edi, zarba yo'llanyapti. 2-1 Islom To'xtaxo'jayev. Islom hujumga chiqqanda deb nomlanadi bu golning nomi. Shaqlamiz takroran. Barchadan o'tib ketgan to'p. Darvozabondan ham o'tdi to'p.
Hujum devam ediyor. Yine Sabırjonov. Jarima maydonchasi ichida zarba gol. Oh, bo'sh kelmayapti mana shu Asadbek. 2000-yilda tug'ilgan futbolchi. Uchrashuvda hisob ochildi. Buxoro jamoasi a'zolari aytdim-ku, gol bo'ladigan o'yin o'zi seziladi. Mehmonlarga Buxoro jamoasiga ustunlik beryapti. Zarba berish uchun yaxshi imkoniyat. Qanday chiroyli gol. O'zbekiston Superligasi bahslari chiroyli gollarga boy bo'lyapti. Sanaf adog'iga yetmaysiz. Qanday chiroyli berishyapti. Juda chiroyli tarzda raqib jarima maydonchasiga kirib borishdi. Xavfli vaziyat, zarba, gol. Ana bu Nagayev. Bu Ivanning goli. Ha, Ivan. Ivan Nagayev 0-3. Jahongir Abdumo'minov, Azamat Isroilov va Ivan Nagayev kombinatsiyasining navbatdagi zarbasi. Zarba! Hech qanday imkoniyat qoldirmaydi. 1-3.